Assalomu alaykum. Mamlakatimizda xotin-qizlarning jamiyatdagi o'rni, ularning mavqeini yanada oshirish borasida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Qaysi bir yurtda ayollarga bo'lgan alohida bir e'tibor bo'lar ekan, demak, jamiyatda rivojlanish bo'ladi. Bugungi kunda yurtimizda xotin-qizlarga har bir soha bo'yicha ularning o'z iste'dodlarini namoyon etishlarida va faoliyatlarini har tomonlama shakllantirishlarida keng imkoniyatlar yaratib berilgan. Ayollarning o'sha mavqeini oshirishda va davlat tomonidan ayollarga bo'lgan alohida bir e'tibor va ayollari qadrlanayotgan shunday yurtda yashayotganimdan men o'zimni juda ham baxtli deb bilaman. Biz ayollar albatta bugungi kunda farzandlarimizning, nabiralarimizning tinch osuda hayoti uchun yaratilgan bunday sharoitlardan shukronalik bilan yashashimiz kerak albatta. Shu fursatdan foydalanib, O'zbekistondagi barcha onaxonlarimizni, opa-singillarimizni va go'zal va lobar qizlarimizni yaqinlashib kelayotgan bahor bayrami, 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan chin dildan samimiy muborakbod etaman. Ularning barchalariga mustahkam salomatlik, oilaviy tinchlik, xotirjamlik va vatanimiz ravnaqi yo'lida olib borayotgan faoliyatlarida ulkan yutuqlar va zafarlar tilayman.